O'zbekiston elchixonasiga, tashqi ishlar vaziriga, O'zbekiston davlatiga, mana shu yerda 700 ta 800 ta odamdan bitta murojaat, ham iltimos ham talab. Shu bugun kech paytgacha kutiladi, kutamiz deyishyapti odamlar, to'g'rimi? To'g'ri! Agar bizga bugun ertani ichida biron bir yangilik berilmasa, ertaga hamma sumkasini ko'tarib chegara tomon yuramiz. O'lib ketyapti nabara. Bo'ldi, hammani sabri tugadi. Hech qanaqa bergan odam ajratish, odamlarni toifaga bo'lish boshlanib ketdi. 30 ming, 40 ming. Hech qanaqa sabr qolmadi bu yerda. Yashashga ham iloji qolmadi. Hammani buyrog'iga o'pkasi tugayapti. Hammalar azimsiz, so'q boshlandi. Murojaatimiz oxirgi talabimiz, oxirgi iltimosimiz. Bugun bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa kechki payt yurish qiladi. Ketamiz bedan. Vokzal atrofidagilar. Bugungi tushlar, bugungi tushlar. 2 avgust. Vokzalda 200-300 ta odam yotdi Moskvadan kelgan pul bilan tayyor hammasi. Bu yerda 8 ta ayol kishi navbatda ularni pulni tiqali hammasi ketadi O'zbekistonga. Mana bu yerda short tushunchilar qolib ketaveradi. Bizamiz hamma joyda. O'zbekistondagi ota-onalarga ham tegishli. Assalomu alaykum O'zbekiston xalqi, xalqi. O'zbekiston davlati va stulda o'tirganlar, meni eshitinglar. Ochinglar mana shu yerda, ochinglar qayerga kel. Mana zimli qishga o'zlari askarlar o'zlariga sharoit qilib mana zimli xonalarni qo'yib oldi. Zimli xonalarni qo'yib oldi. Mana zimli xonalari. Askarlar 60 kilolik zabardast askarlar, ruskilar mana zimli o'zlariga palatka qo'yib oldi. Zimli. O'sha havo sovidi. Havo sovidi. Bular odamku, lekin bizni homilador ayollar odam emasmi? O'zbek ayollar odam emasmi? Va stulda o'tirganlar, deputatlar, sizlarga bu xalq faqat saylovda kerakmi? Faqat saylovda kerakmi? Aytinglar. Saylov kelganda gazni yoqib beramiz deysizlar. Pensiyalarni, oyliklarni oshiramiz deysizlar. Sizlarga faqat shu saylovda xalq kerakmi? Aytinglar. Xalq kerak faqat saylovdami? Bu safar qiynalgan paytda sizlarga kerak emasmi? Bizga mana o'sha zimli sharoitlarni qo'yib oldi, kameralarni qo'ydi o'zlariga. Hamma sharoitlar katta qamoqxona bo'ldi, lager. Ovqat yo'q, qamoqxonada ovqat bo'ladi, lekin menda ovqat bo'lgan yo'q. Ovqat mana shu yo'ldan ketayotgan furadagi. O'zimiz vodiyda furachi chopirlar berib ketyapti ovqat. O'shalar umrlar uzoq bo'lsin, oilasini esolaman, har bir safarda uyga yetib olsin. O'sha chopirlar nima berib ketgan bo'lsa, o'sha chopirlar. Lekin bizni davlatimizga biz kerak bo'lmayapmiz hozir. Davlatimizga kerak bo'lmayapmiz. Men o'ylayapman. Ertaga saylov yaqin. Qaysi partiyaga o'zimni nomzodimni beraman? Qaysi partiya? Qaysiga yaxshilikka bitta g'orga kirib o'ylash kerak. Qaysiga yaxshilik uchun bitta g'orga kirib o'tirib o'ylash kerak. Hech qanaqa yaxshilik qilgan yo'q bizni partiyalar. Bizni stolda o'tirganlar. Biz Jaloliddin biz Temurlarning avlodimiz, o'zbeklar. O'zingni o'zing sharmanda qilyapsan. O'zing 15 kun bo'ldi. 15 kun bo'ldi. Betda hech qanaqa kasal yo'q. Kasal bo'ladi yaqinda. Qanaqa kasal bo'ladi? O'zim duxobga kasal emas-ku. Yo'q, kasal bo'ladi o'zi. Motor ovqatlanishdan. Oyoq og'riq bo'lar, yillikka kirganlardan o'tganlar. Shamollash bo'ladi, gripp bo'ladi. Betda hech qanaqa kasal bo'lmaydi. Koronavirus bo'ladi. Lekin betda bo'ladi, shamollash bo'ladi betda. O'zim ilon ko'rdim o'sha yerda 20 metr 30 metr nariyoqda. Lekin masjidga ham bugun kirib keldi ilon, qora ilon. Qora ilon masjid. Bitta odamni chaqsa u odam o'ladi. Lekin bu yerda shunaqa sharoitda yashayapmiz biz. Stolda o'tirganlar o'ylanglar, xalq o'ylanglar. Ertaga men bu kunlarda, yo sizlar unutasizlarmi bu kunlarni? Hech kim unutmaydi bu kunlarni. Hech kim unutmaydi. Ertaga saylov kelyapti. Yaqinda keladi. Odam o'ylanglar, shuncha odam kimga? Ularni oilasi, orqasida oilasi bor. Kimga azob beradi? Kimga nomzod beradi? Hech kimga. Kimga? Hech kimga. Hech kimga nomzod beradi. Yegan noningni halollaylar. Martdan beri insofsizlar, martdan beri bir allakech odamdi. Ertaga ochiladi, narga ochiladi. Ey mana avgust ham ochiladi dedilar. Qani ochilgani, ey insofsizlar. Insof bormi sizlarda, ey? Voldan mo'gamizsizlar, itlar. O'tgan safar kelganda poyiz bitta odamni 50 rubl so'm pul qolmaganligidan qaytarib yuborgan ekan. 50 to'g'rimi yo'qmi? 50 rubl puli yetmabdi, haligini qaytarib yuboribdi. Ota-onasi yig'lab
O'zbekistonda kutib o'tirgan o'sha kun keladi bolam deb uyda osh qilib, misol uchun haligi bolam kutgan ona kelmadi o'shani. Shu bola qaytib ketdi. Bu ham mayli, bu ham mayli. Mana bu yerda Mashtakova chegarasi yaqinida 600 nafarga yaqin deyarli hamyurtlarimiz O'zbekiston fuqarolari yotishibdi. Ochiq dalada xuddi bizga o'xshab. Bu yerda Orenburgda 500 ga yaqin yana fuqarolarimiz yotishibdi. Besh narsani aytmoqchiman. Hurmatli prezidentimiz va ulardan keyin ko'ragan mutasaddi xodimlar. Hurmatli kelgan bizga yordam qiladigan o'sha bizda mana bu xabarlarimizni o'sha yuqoriga yetkazadigan bloger akalarimiz, ukalarimizga iltimos sizlar ba'zi bir videolarda kelmanglar chegaraga. Kelmanglar, to'g'ri, biz ham kelishga havas ekanda kelmayapmiz. Misol uchun kimdir berdi, ishsiz qolgan, kimdir dokumentsiz qolgan, kimdir pulsiz qolgan, kimdir ishlagan joyidan 3-4 oydan beri pul olmayapti. O'shani hisobga olinglar. Bu yerda vaziyatni telefondan bunday turib tomosha qilish boshqa, lekin amalda kelib ko'rib, bular bilan bir kun yashab ko'ringlar o'sha yerda turib, o'sha xayolda borayotgan, kommentariy yozayotganlar, nima bor chegarada? Nima kelasanlar, o'sha yerda yotormaysanlarmi? Yo'qda yotgan kimga ishonamiz? Prezidentimizga ishonamiz, mana shu vatanimizga ishonamiz, vatanimizning kuchiga ishonamiz. O'sha kuchi bilan bizni xudo xolatda olib ketishga niyat umid qilib kelgan shu yerda shuncha odam. Bu yerda mana sizlar, sizlarimiz, onaxonlarimiz bor. Sizlar ham kelajagimizning bir mevasi, poydevori hisoblanadi. Biz ham bu yerda mana shuncha O'zbekiston mana tog'dusi tolqon qilgan yigitlar, akalarimiz, oilasi, ro'zg'ori, opa-singlisi to'y qilish kerak bular ham xudo xolatda. İnşallah pandemiya tugab ketar nasib bo'lsa. Lekin yerda juda jiddiy muammo. Uzoqi borsa 5 kun yo 6 kungacha misol uchun taxminan yetar zaqra. Pullar tugayapti ulardan. O'sha poyezga siz belgilagan 10 ming so'm samara 8,5 ming rubl Orenburg bilagimiz uchun pullarni olib qo'yib, o'sha bilan ketaman deb umid qilib o'tib, shuncha qora ko'z O'zbekiston fuqarolari o'shalarga o'sha pul tugayapti. Kimdir pul o'zlari uyda O'zbekistondan pul qaytarayapti. Demoqchimanki, iltimos, mana shu videoni o'sha katta mutasaddi yuqoridagilarga yetkazish uchun hurmatli blogerlar, sizlar ham bizni to'g'ri tushunib yetkazishlar so'rab qolamiz. Iltimos, bizlarga yordam beringlar. Shu yerdan ketaylik eson-omon yurtimizga. O'zbekiston kelajagi axir buyuk davlat. Buyuk davlatdan buyuk insonlar chiqadi. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. O'zbekiston fuqarolari. Hozir biz Mashtakova yaqinidagi chegara o'tkazish punktiga 750 km bu yoqda palatkalarda 250 odam bor. Jamlangan fuqarolarimiz, O'zbekiston Respublikasi fuqarolari. Hozir bu yerda 250 nafar fuqaro jamlanib, mana bizdan yangi kelayotganlar ham bor. Sizlarga bir narsani aytmoqchimanki, avvalo kelayotgan Qurbon hayit bayramlarini barchani tabriklayman, barcha musofirlarga, uylarda. Hozir bu yerda ahvol juda og'ir, suv yo'q, non, ovqat yo'q, mana kelayotganlar. Mana shu palatkalarda yashayapmiz. Mana ko'rdingiz. Havo kunduz kun juda issiq. Kechasi sovuq, yana angib qo'shilayotganda ko'ryapsizlar. Iltimos, sizlardan bitta narsa, tezroq bu yerdan olib ketishni chorasini ko'rsanglar, odamlar madori tinkasi quradi. Mana ahvol. Odamlari deyarli pul yo'q. Nimaga Tojikiston o'zini davlat tomonidan yuborilgan avtobus orqali fuqarolarini olib qaytyapti-yu, bizniklar hali ham qolib ketishyapti. Nima? Bilmadim, bularga qanday chora, bizga qolib ketgan muhojirlarga qanday chora ko'rishni reja qilyapti. Bizga bu qorong'i albatta. Hozir to'g'risi o'zimni ham darmonim yo'qligidan, chanqab qornim och qolganligidan zo'rg'a gapiryapman to'g'risi. Mana shu yerda shuncha 250 nafar odam to'dalanib yig'ilib turibdi mana. Mana bu yerda palatkada juda ham ko'p yerda odam. Iltimos qilamiz sizlardan. O'sha prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev va
transport vazirligi, bosh vaziri, sog'liqni saqlash, tashqi ishlar hammasi bir bo'lib amal yordam ko'rishlarini so'rab qolamiz. Sizlar bilan Samara oblastida Qashqadaryo yaqin chegara to'plangan fuqarolardan biri Otabek Qayimov bo'ldi. Murojaatimizni yerda qoldirmaysizlar degan umiddaman.